Assalomu alaykum. Zubayr Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'onsaroy qishlog'idamiz. Mana shu yerda 7 dona buzagimiz bor ekan. Xudo xolasa shularni reklama qilib beramiz chiroyli qilib. Ya'niki Nurmuhammad akamlar xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum obunachilar, tinchlar, tinchlar. Obunachilar, o'sha yerda biz obunachilarga aytilgan bir 7 dona buzagimiz bor. Xudo xolasa, ola qorona hammasi xudo xolasa 2,5 garantiyali bo'ladi. Aka, yedi eshitilarchi? Buzovlar xudo xolasa yemoq ichmoqlari yaxshi akalar, kallalar, kalla g'o'shlari hamma yo'g'i yaxshi. Aka, qaysi tomondan boshlaymiz? Bo'ldi aka, mana. Birinchisi. So'mlarni ham bitta ko'rsatib qo'yaylikchi. U ana so'mlar. Rossiya buzov so'raganlarga haqiqiy qozosi mana. Aka, bizni kanaldan realniy obunachilar telefon qilsa necha pulga beramiz mana shu oyoq polvonni? Siz kanalingizda yangiman. Agar telefon qilib Zubayr o'zidan men chiqyapman men deysa, 10 million so'mga o'tib beraman. Necha pul o'tib berasiz aka? 500 ming o'tib beraman. Bo'lib. Birinchi aloqa telefon qilaman. 9 million 500 ming so'm. Shunday ketaveradi, aytilgan joygacha. 9 million 500 ga Samarqandgacha. 500 ming so'mga uy bo'lsa yetkazib oladi. Bo'ldi mana. Bu ham 1.5 lekin ama. Bu 1.5. Kanalda yangilmisiz? Qancha aytyapti xolos. Bo'ldi aka. Yengil yengil qilib qo'yamiz. Obunachilar vaqti bo'lsa obuna qo'yishni unutmanglar. Obunachilar obuna bo'lib qo'ysalaring, birinchi o'zimizni kanalda bo'ladi, xudo xolasa, narx-navo yengil bo'ladi. Aka, endi nechtasini qo'yib berasiz? O'sha to'rttasini qo'yib beraman. 1 2 3 to'rttasini. Mana shu to'rtovi. Mana to'rttalasini bir joyga qo'yib beraman. To'rttadan bittasi chiqarib qo'yman. Bo'ldi, ko'rsatib qo'ying. Eng kichkinasini. Eng kichkinasini chiqarib beryapman. Bo'ldi, gap yo'q. Mana obunachilar, shu ola qorasi ham o'ta kelishgan. Moldi. Hamma yoq kelishgan mollar hammasi. Shoxi bormi aka, to'qolmi? Shoxi bor. Kichkina endi chiqib kelyapti. Niholli. Buzov ham rosa bo'lsa shu 3-4 oylik buzov ekan aka. Shunday. Bizga ham to'rt oylarda berdi egasi. Aka, to'rtovini olsa necha puldan qilib berasiz? Mana shu to'rttalasini olsa odam obunachilarimizga mana shu to'rttasini. Mana 1 2 3 mana shu to'rtinchisi. To'rtovini men oldim deyishsa. 8 million 700 mingdan berishadi. 8 million 700 mingdan kami bor. 2 3 to'rtta. 8 million 700 ming so'mdan xayri kami bor aka. To'rttalasini men oldim deyishsin, 8 million 700 mingdan kamini qilib beraman savdo qilib. Agar yakka olaman desa 8 million 700 mingdan tanlab olish olsin. Tanlab olish 8 million 700. Gap so'z yo'q. Endi puli yengil ikkitasi bor. Mana bu ikkalasi. Mana shu ikkalasi. Hop. Shu ikkalasini yengil qo'yib beraymi? Qani bir o'ta arzon qo'yib beringchi. Chekkadan emas, chekkadan o'zi ko'rinib turibdi, o'rtasidan ichiga. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Hop aka, Bitta bomba qilamiz. Bo'ldi. Bitta bir joyga olishsin, Hop, 17,5 yo'q, 17 millionga beraman ekan. 8,5 dan. 8,5 ikkalasi bir joyga ketaveradi. Bo'ldi, tanlab olishga ham 8,5 ga ketaveradi. 8,5 ga ketaveradi. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Bu faqat bizga kanalda bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmanglar obunachilar. Aytilgan narx lekin sotiladi. Aka, 7 tasini men bir joyga oldim deyishsa-chi? Yettasini mi? Ha. Buni ikkalasi 8,5 dan qo'ydim. Hop, Endi qarab turing. 1 2 3 4 5 6 yettasi. hop, 7 tasi. Ikkalasini olishsin, hammasini bir joyga 86 dan beraman. 86 dan. Hammasini bir joyga ketdi. 8,5 dan deng aka. Bu eng kichik narxni qo'yib beraman. Bo'ldi, 8,5 dan deng, bo'ldi, ish bitadi. Obunachilar xudo xolasa. 500 mingdan bo'ldi, hammasi bir joyga. Bor, bor. Bir joyga ketdi. Obunachilar 8 million 500 ming so'mdan eng kichkinasi narxida ketdi hammasi bir joyga. Lekin lak tirs turib qo'ysin, bu narx bomba bo'ladi. Bo'ldi aka. Obunachilar laykni bosib, kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpisa qilib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.